Hello baby. Assalomu alaykum. O'zligimiz yo'qotdik. Qarochi Amerika menga vashcha yoqdi. Abbosaki uyga sovchilar kelyapti, to'y qilamizmi? Qarochi Amerikada yigit bilan qiz birga yashab ko'rar ekan-da, agar bir-biriga xarakteri to'g'ri kelsa, keyin to'y qilar ekan. Lekin to'g'ri-da, bitta oila buzilib ketishi mumkin-ku, xarakterimizni o'rganib, keyin to'y qilamiz. Rozi bo'lsang shu, men Amerikacha yashamoqchiman. Ketdu. Abbosaki, o'ylab ko'rdingizmi, to'y qilamizmi endi? O'ylayapman-da, o'ylayapman. Amerikacha hayot shunaqa. Tushunarli bo'ldi, tushunarli. Xarakter, xarakterga to'g'ri kelmasa bo'lmaydi. Abbosaki, endi to'y qilamizmi? O'ylab ko'rdingizmi? O'ylayapman-da, Shahlo, o'ylayapman. Xarakterimiz bir-birimizga to'g'ri kelmay qolishi mumkin-da, bitta oila nezashto barbod bo'ladi. O'ylayapman-da, o'ylash kerak. O'ylab ko'rdingizmi, to'y qilamizmi? O'ylab ko'rdim. Bunday o'ylab qarasam, biz bir-birimizga to'g'ri kelmasakamiz. Bor, baxtingni top. Shuncha payt vaqtimni o'g'irladingmi, gaday? Bor, baxtingni top.